Assalomu alaykum, ko'z kuzatuvchilari. Mana yana sizlar bilan ko'rishib turibmiz. Mana yaqinda ko'rdingiz, Toshkent viloyati Piskent tumaniga borib, juda ham bir jiddiy surishtiruvni amalga oshirib keldik va qisqacha anonsni sizlarga taqdim etdik. Ko'rib turganingizdek, ushbu anons bugungi kungacha, ya'ni 5 kun ichida 110 mingdan oshiq odam tomonidan ko'rildi va ko'plab izohlar yozildi. Juda ham tanqidiy, e'tiroz bo'lgan izohlar fikrlar bildirildi. Endi sizlarga ana shu 3 marta qochib ketgan viloyat prokurorining birinchi o'rinbosari Farruh Bobarahimov nega 3 marta qochib ketgani, batafsil holatini, u yerda bo'lib o'tgan juda ham tortishuvli, bahsli holatlarni va nega aynan deputat xalqni vakili bo'la turib, xalqqa yordam berish kerak bo'lgan bir holatda aynan shu e'tiroz qilingan murojaatchilar bilan birga kelib, masalan, o'rganish o'rniga ketib qolgani yoki bo'lsa prokuror bunga yo'l qo'yib berganini mana endi ko'rishingiz mumkin. Va bu birinchi qism hisoblanadi va yana shuni aytamanki, bu yerda juda ham qiziq gaplar bo'ldi. Uni ikkinchi qismda xudo xolasa ko'rasiz. Ya'ni Toshkent viloyat prokurori, Toshkent viloyat hokimi Zoir Mirzayevning mazkur holatlar bo'yicha g'ayriqonuniy harakatlar qilganligi haqidagi iddaolarini ikkinchi qismda qo'yib eshittiramiz. Ushbu viloyat prokurorini bildirgan fikrlarini viloyat hokimi Zoir Mirzayev qanday qabul qiladi, qanday qabul qilmaydi? Bu haqda ham Zoir Mirzayev bilan borib ko'rishib, u kishining munosabatlarini olishga harakat qilamiz. Xullas, viloyat prokurori ko'zguga qanaqa bosimlar qilgani, afsuski, bosim qilaman deb o'zi bosimga uchrab qolganini ham ko'rishingiz mumkin. Shu o'rinda Bosh prokuratura raisi Bosh prokurori Nig'matilla Yo'ldoshovga ham murojaat qilamiz. Mazkur masalani mana siz ham ko'rdingiz deb biz aniq eshitdik. Ushbu video anons bilan tanishganligingizda bizga ma'lum qilishdi, ayrim o'sha prokuraturani xodimi sifatida ishlayotgan kishilar. Ushbu holatni ko'rgan ekansiz, mana bu to'liq videoni ham ko'rishingizni va chora ko'rishingizni qonuniy asoslar bilan mana shu viloyat prokurorining birinchi o'rinbosariga uning xatti-harakatlariga baho berishingizni so'rab qolamiz. Mana hozirgi holatni ko'ring, juda ham qiziq holatlar bo'ldi. Hali ikkinchi, uchinchi qismlarda yana ham qiziq va ta'jubli, shubhali holatlarni sizlarga taqdim etamiz. Marhamat. 3 marta prokuror nima uchun qochib ketgan? Qanchalik jiddiy og'ir savollar bu yerda bo'lgan? Hammasini batafsil ko'rishingiz mumkin. Assalomu alaykum. Ko'zga axborot xizmatidan Abduqodir Mo'minov. Ko'zga axborot xizmatidan Abduqodir Mo'minov. Sizlar suhbatlashib biz og'ozlantirsang kerak. Biz murojaatchilarni murojaati bo'yicha kelganmiz. Kelib qolgan bizning yerimizga. Meni bola nechun xalq va davlat manfaatida kelganmiz. Telefonlar bo'yicha turing, gaplashaylik. Nimaga? Senzurasiz ishlaymiz biz, ochiqchasiga. Yashiradigan narsa yo'q. Kim sayladi uni deputat kelmadi? Xolismiz. Chaqirdimi deputat qilganda? Ukasi Abradi jiyanini kim sayladi? Xalq chaqirdimi kelmadi? Kim sayladi shuni? Nega o'zingiz? Men nima deyman? Nega boshqa to'g'rimi yo'qmi? Biz necha yildan beri mol-mulkiga pul degan pullarni o'zimiz olib beramiz. Yana pul olgan. Pul olgan, to'g'ri gapiring. Pul olgan, o'sha Abror degan bolamdan pul olgan. Qandaydan olgan? Gapirsin mayli. Gapiring. 70 ga kirgan cholim xo'jayinim yuribdi mana kutubas taqib. Uni ajratib bo'lsa o'tirib yo'qida. Dalada ishlayotganimiz bilardi. Har yil pul oladi meni bolamdan. Yildan yilga ketsangiz meni yerim. Naqa kelmaysiz? Qani chiqardi? Qani men chiqardim. Ajriga tuman hokimiyati chiqardi. Sen to'g'ri gapirasan. To'g'ri gapirgan. Unaqa narsa bo'lmagan. Hurmat qilmasdan gapirgan. Mahkamaga yildan borgansiz. Qasamchilar qasamchilar kelganda. Ya? Mashhur mahkamaga. Tumas. Bola dedi, to'xtanglar. Kenay. Yo'q, aytanglar. Qildim. Hola. Yer bajaraga paxtasiga alib qilyapti. Yer olib. Hokimiyat kirib turibdi. Qochib ketyapti. Men bola bilan o'sha alib. Zoir Tayyibovga bordim. Hola. Uyat yo'q. Haqqi yo'q bunaqa qilishga. Aka, biz o'zimiz tanishtirdik. Qonuniy hamma faoliyatimiz joyida. Nima desiz? Ha. Shu juda ham ko'p savollar bor. Mana hech qanaqa bir hech kim provokatsiya boshqa narsa qilgani kelganimiz yo'q. Bularda jiddiy-jiddiy savollar bor. Juda ham bizni qiziqtirgan bir masala ham chiqib qoldi. Bo'yicha hozir ishlayapmiz. Savollar bo'yicha hozir mutaxassislarni ham chaqirganmiz. Mutaxassis o'tkazib kelib ko'rib ketgan bular. Hamma savollarga javob berganmiz. Hozir hal bo'lmagan masalalar bo'lsa yana ko'ramiz. Qachon ko'rasizlar uka? 2 oydan oshdi-ku. Odam bunaqa bo'lmaydi. Hammaga pul berilyapti, lekin men bilib yuribman hammasini. O'sha kuni hammasi orqaga tashlayapti. Kim pul berdi?
Bilmem kim berdi. Yo, kim berdi? Ayting. O'sha kuni ayting, men qaytib. Kim berganman men? O'sha kuni kimga pul berdilaring? Men Shabror akaga berganman. 650 ming berganman. Ha? Nima uchun berganman? Yer olib beraman-da, mana sapshinasi bor. Telefon qilsam, telefonni ko'tarmaydi. Qachon berdingiz? Mana qaysi sapshinasi bor? O, fevralda berganman. Mana. Mana Abror aka fermer, mana. Mana. Aka 650 ming buldi, tashavoring, yer kerak emas dedi. Uji bug'doy pishdi aka, menga endi kerak emas yer. Nima uchun to'xtang? Nima uchun yer kerak? Auksionida yer yutib beraman degan. Men to'xta, to'xta. Bor narsa o'sha. Bo'ldi, buyoqqa endi savol sizga. Huquq muhofaza qilish organlariga murojaat qilganmisiz? Men qo'rqar edim qilish. Yo, to'xtang. Bulardan men qo'rqaman. Mana savolimga javob bering. Ha, yo, yo'q. Yo'q, qo'rqaman. Bo'lsa ariz yozing hozir. Yozaman. Yozib ketaman. Yozib. Ko'rmayapsan, qo'cha chorasini. Har o'rganib beramiz. Chorasini ko'rmayapsan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Yo'q, ko'rmayapsan. Hali bu masalani hozir ko'taraman. Mana o'zi aytsin. Yo'q, biz tekshirib chiqdik, biz ham o'rgandik. Bu yerga bekordan bekor kelganimiz yo'q. Prokuratura o'rganibdi, ko'plab o'sha tashkilotlar o'rganibdi, hokimlik ham o'rganibdi, viloyat hokimligi ham eshitibdi bularni. Hamma dardini eshitdik bularni. Bizni qiziqtirayotgan holat, kecha ham mana yana bitta holat aniqlandi. Yaqinda prokuratura xodimlari tekshiribdi, yoki bo'lmasa boshqa narsa qilib javob xati beribdi. Lekin o'zi kelib, shaxsan o'zi tekshirmaganlik haqida bularni e'tirozi bo'lyapti. Kim joyiga kelmadi? Joyiga mana bizga javob xati keldi. Javob xatida mahallaning dalolatnomasi bilan turbalar joyiga qo'yilgan. Xuddi shunday. Mana noqonuniy qurilmalar buzilgan degan mazmunda javob xati oldik. O'sha javob xatidan norozi bo'lganimizdan keyin bizni viloyat prokurori o'zlari chaqirdi. Chaqirdi, biz borganimizda sizga topshiriq berdi. Xo'p, shuncha keldim mana. Viloyat hokimiga taqdimnoma kiritasan, deputatlikdan yechasan, jinoyat ishi qo'zg'aysan. Nega buni o'ziga hech nima ko'rmading dedi. Sizga o'sha yerda viloyat prokurori bergan topshiriqdan keyin bizga chiqib ketaveringlar dedi. Biz o'tdan chiqib ketdik. Endi keyin ikkinchi bu arizadan javob xatidan biz norozi bo'lganimiz mahallani bergan dalolatnomasi bilan turbalar joyiga qo'yilibdi dedi. Sanjar aka degan bizni ishimiz bilan shug'ullangan viloyat prokuraturasidagi xodim men o'zi aytdi, telefon qilib tashab turing. Buzilgan narsani, turba qo'yilgan bo'lsa hammasini. Men aytdim, aka telefon qilib mana hozir xohlasangiz tashayman. Telefon qilib tashadim. U kishi aytdi, men dedi, mana turba qo'yilmagan, mana buzilmagan deb tashaganimdan keyin u kishi bilan yozishgan anu prepiskalarimiz bor. U kishi aytdi, mahalla dalolatnoma bergan dedi, qo'yildi. Men dedi, mahallaning dalolatnomasiga qarab dedi. Javob xatini yozdim, tuzdim. I o'shandan keyin bundan norozi bo'lsangiz, yuqori turuvchi prokurorga shikoyat qilish huquqiga egasiz dedi. Bizga mahalla raisi dalolatnoma tuzib bergan. Turba qo'yilgan. Nechta turba qo'yilgan? Turbalar mana bu tomonlarga qo'y, yo'lga qo'y, yo'ldagi olgan turbasini qaytarib qo'ydi. Mana bu yerdagisini qo'ydi. Mana mahallani ichidagini hozir vaqtincha shuni qo'yib turay dedi. Daladan g'alla o'rimi tugagandan keyin olib kelib joyiga qo'yib qo'yaman dedi. Nechta turba qo'ydi, nechta turba qo'yish kerak? Yo, hozir bitta narsa noaniq savol berilyapti-da. Avval olib tashalgan turbani o'rniga xuddi shunday turba qo'yildimi yoki kichkinagina suv o'tib o'tmaydigan turba qo'yildimi? Joyiga chiqib o'rgansak, hozir bitta joyiga, mana shu mahallani ichidagiga kichikroq turba qo'yildi. Endi uni hozir bu yerda turgan turbani olib borib bular g'alla o'rim yig'im yig'ib oladigan bug'doy yeriga qo'ygan. O'shani endi bug'doyni o'rib olsa qaytarib olib kelib joyiga qo'yib qo'yaman dedi. Bizga mana shu narsa qiziq tuyuldi. Yo'ldan olingan turbalar hammasi joyiga qo'yildi. Nechta turba qo'yildi? Mana bu yerdan. Nima uchun? Yo'q. Mana ustol sizga yuborish uchun. Kimlar ustol? Ochiqlik bu. Ochiqlik bu. Biz provokatsiya qilmayapmiz. Hech narsani qilmayapmiz. Yo'ldan qochinglar. Yo'q, savol oxirigacha tugatingda buni. Nima? Anaqa savoldan qochyapsiz. To'xtang. Savoldan qochmang. Ko'rdingizmi? Hozir to'xtang. Savoldan qochmang aka. Xolismiz biz. Xolismiz aka. Yo, nimaga hozir savol berganda boshqacha anaqa qilyapsiz? Joyiga va turbalar mana bizga dalolatnoma berilganmi? Yo, bitta savol qarang aka. Opa. Opa, iltimos bitta savol bering. Bitta savol. Boyaga aytgan gapi. Mahallani ma'lumotiga ko'ra siz xatni yopdingizmi? Nima o'zingiz kelib tekshirmadingiz? Kelib tekshiryapmiz-ku biz. Yo, mahalla tekshirdi deyapsiz hozir. O'zlaringiz tekshirmaysizlarmi? Aslida. Joyiga boraylik. Sizga savolda. Joyiga boramiz. 22-yilning maydagi xatingiz javobida. Kim tomonidan o'rganilgan o'sha? Mana shunaqa. Mana biz ochiqlik, xolisona kelib o'rganamiz desak, mana ahvol. Yana bizni har narsa deydi. Mana joyida gaplashamiz dedik. Mana holat umuman
Yürüyünler, yürüyünler. Hızdan boramız, gittik. Haydaylar, gittik. Bilasizlar mı? Qayerga borishdi? Haydaylar, gittik. Gittik, tez gittik. Hozir mana qiziq holat bo'ldi. Biz borib o'rganamiz birla desak, ularni o'zi ketib yubordi. Hozir ko'ramiz, qani ular kim, nima qo'yar ekan, qayerga ketdi ular, qayerga bordi. Xolisona gaplashamiz desak, mana qanaqadir g'alati shubhali holat. Hakim karardan narazı mısınız? Ya hakim narazı mı? Bir yerde mi? Narazı mı? Yerini koruma koruma koruma. Yasna mı koruma? Ben de koruma. Ben de koruma. Orun başarı gibi benim sağolun var. Cevap attın derin. Yok cevap attın. Beni özüm götürdü. O şakini bir yerden. Sağoldayız. Bu cümlesi cevap yok. Bana biz 2022 yıl 7. April günü 25. Mart günü hem de 7. April günü Özbekistan Respublikası Devlet Xavfsizlik Xizmati Raisi Azizovga Özbekistan Respublikası Baş Prokuroriga, Toshkent viloyati hokimiga, Toshkent viloyati prokuraturasiga jamoaviy tarzda talab qilganmiz. Ariza murojaat qilganmiz. Mana bu arizalarni mana ko'rasiz, hammasi qolib o'rganamiz. Biz sizga bir oy ichida javob xati beramiz degan. Deyilgan. Bu o'zi ariza yozilishiga sabab biz birinchi Dushaboyev mahkamada o'sha noqonuniy harakatlaridan norozi bo'lganimizda dastlab 2022 yil 28 mart kuni menga tegishli bo'lgan mana bu binoni atrofidan kutub 50 yillik yoshi 50 yillik chinorlar qo'porib olinib tashlandi. Shundan so'ng men birinchi vajingiz bu. Shundan so'ng men ekologiyani muhofaza qilish xodimlariga telefon qildim. Toshkent viloyatinikiga telefon qildim. Ular kelishdi. Men bilan bog'lanishdi. Men ular bilan neytralni zonada uchrashdim. Ya'ni chinorda oldida emas. Men ular bilan Olmaliqda uchrashdim. Men ularga vaziyatni aytdim. Ular menga aytdi, chinorni ko'rsatasan dedi. Chinorni ko'rsataman, lekin men o'sha informatsiya beryapman, jinoyat haqida xabar beryapman. Meni shartim bor. Men o'sha chinorni qo'porgan traktorchini rasmlari bor, o'sha qo'porayotgan jarayoni, o'sha traktorchini oldiga borib, birinchi u kimni ko'rsatmasi bilan qo'pordi. O'shanga aniqlik kiritishlaringni so'rayman dedim. Shundan so'ng biz Toshkent viloyatida o'sha ekologiyani muhofaza qilish xodimlari bilan o'sha traktorchi qo'porgan traktorchining uyiga bordik. Piskentni favoritida burilishda kanalda oldida o'ng tomondagi uydan u traktorchini topdik. Traktorchi meni ko'zimni oldida viloyat ekologiyani muhofaza qilish xodimlari bayonnoma tuzdi. Ya'ni u traktorchi pitak endi xalq tili bilan aytganda kunboyga traktorida ishlab yuradigan traktorchi Dushaboyev mahkamuni pulga yollaganini, Dushaboyev mahkamni ko'rsatmasi bilan chinorni qo'porib olib tashlaganligi haqida u ko'rsatma berdi. O'sha yerda viloyat ekologiya xodimlari uni bayonnoma rasmiylashtirildi. Undan keyin biz bu yerga keldik, ular chinorni ko'rdi. Biz qonuniy rasmiylashtiramiz dedi. Chinorlarni ko'rgandan keyin ketdi. 2022 yil mart oyining 4-chi sanasida menda shubha boshlandi. Ekologiya xodimlarini Dushaboyev mahkam meni nazarimda pora evaziga sotib, ya'ni boshqa sotib olib, boshqa shaxsning nomiga rasmiylashtirishga erishgan degan menda shubha paydo bo'ldi. Sababi men ko'zim bilan ko'rdim. Ular Dushaboyev mahkamga o'sha traktorchi, aynan shu deputatni oldirtirib ko'rsatma bergan. Lekin bu hujjatda boshqa ishlar yo'q. Endi 2022 yil 4 mart kuni u ko'rsatmasi ularda bor. Men ko'rsatma oluvchi ana emasman. Men ularni olib bordim. Bayonnomada turibdimi yo'qmi, hozir bu bayonnoma yo'qolganmi, lekin bo'lgan voqea. O'shandan keyin Davlat ekologiya qo'mitasi raisini Ablamurodovga Toshkent viloyati Piskent tumani bu mendan men ariza bilan murojaat qildim 4 mart kuni. Mana o'zlari registratsiya qilib olib qo'ygan. Men Asrayev Masud Umtaliyevich sizga shuni ma'lum qilamanki, 28 fevralda 2022 yil kuni menga tegishli bo'lgan yer maydoni atrofidan qurilish qilish maqsadida Piskent tumani deputati Dushaboyev Mahkam ismli shaxs 2 tup chinor daraxtlarini tagi bilan traktor yordamida qo'porib olib tashladi. Shundan so'ng men Toshkent viloyati ekologiyani muhofaza qilish xodimlariga telefon qildim. Ular kelishdi va qonuniy rasmiylashtirishdi. Endi mana shu yerda bir izoh
kirtib ketish xohlardim. Qonuniy rasmiylashtirishdi deganda men nazarda tutganim, ya'ni o'sha birinchi traktorchini ko'rsatmasi bilan Dushaboyev mahkamni ko'rsatmasi bilan qo'pardim deb rasmiylashtirdi-da ular meni ko'zim oldida. Keyin menda shubha tug'dirgandan keyin men arizamni davom etyapman. Qonuniy rasmiylashtirishdi. Hozirda men sizdan ushbu holatni o'z nazoratingizga olishingizni, deputat Dushaboyev mahkam javobgarlik masalasidan qutulib qolmasligini, uning o'rniga boshqa inson, ya'ni traktorchi va yana boshqa odamlar rasmiylashtirib yuborilishini oldini olishingizni va yetkazilgan zarar summasini qayta ko'rib ekspertiza qilishingizni so'rayman. Sababi u yerdagi qo'porib olib tashlangan chinorlarning yoshi 50 yillik daraxtlar edi deb men ariza bilan murojaat qildim. Ular meni arizamni olib qoldi. Mana o'sha kanselariya Davlat ekologiya qo'mitasi raisiga yozgan. Qo'mitaga yozdim. Keyin undan keyin meni o'zimni e'tirozlarim bor edi. Mana shu Dushaboyev mahkam 4 sotik yer maydonini auksionda yutib olganini e'tirozlarim bor edi. O'sha masalada men tumanning hokimiga bordim. Piskent tumanining hokimi Rahimjon aka Rizqiyevni qabullariga bordim. Ular aytishdi, bayramga, Navro'zga to'g'ri kelib qoldi. 23 yo 24 martda biz boramiz dedi. Ular keldi. Mana shu yerda hammasini ko'rdi. Keyin bizni vajlarimizni sanab beruvdik. Tuman hokimi aytdi. Tuman hokimining o'zi aytdi. Bu zdaniya ularni yuzi bo'ladi, fasadi bo'ladi. Bunga qanday chiqarib yuborildi buni auksionga? Bu noto'g'ri-ku dedi. Zamiga, zami bekor qilaman dedi. Mana mana shu yerda bizda uni audio video zapislari bor. Shu gaplar bo'lgandan keyin ertasi kuniga dedi, nechta tashkilot bo'lsa, masalan uchun mana shu yo'lni kovlab truba yotqizgan, mana bu yangi qilingan asfalt yo'l yoki mana bu yerda oqova suvlari yo qolgan turbalari bo'yicha ertaga hamma tashkilotlar yig'iladi, keladi dedi. Biz ertasi kuni kutdik, hech kim kelmadi. Undan keyin yana 2-3 kun kutdik. Boya e'tibor bergan bo'lsangiz, 22 yo 23 mart dedim. Yana hech kim kelmadi. 3 kundan keyin ham hech kim kelmagandan keyin biz Toshkent viloyati hokimi Zoir Toyevich Mirzayevni oldiga bordik. Aholi bilan bu yerda kollektivni ariza yozib berganmiz. Arizani yozishimizga sabab u kishini o'zlari aytgan, viloyat hokimi ariza bilan murojaat qilinglar, men sudgacha olib chiqaman. Quruq gap bilan ana bo'lmaydi degan ko'rsatmalardan keyin biz 25-chi yo 26-chi o'sha yerda viloyat prokurorini uchratdik. Viloyat prokurori aytdi, ertaga meni o'rinbosarim boradi dedi. Ertasi kuni 25-chi yo 26-chi mart kuni viloyat prokurorining o'rinbosari bu hurmatli prokurorimiz keldi, haqiqatan ham keldi. Shu kishi. Birinchi kelgan kuni mana shu yerdagi holat mana shunday edi. Hech nima o'zgarmagan. Mana bu yerda faqat noqonuniy qurilma deb biz ariza bilan murojaat qilganimizda biz ichkaridagi noqonuniy qurilmani nazarda tutganmiz. Bu tashqaridagi noqonuniy qurilmalarni bartaraf qildik-ku deb bizga javob xati beryapti. Biz unga e'tirozimiz bor. Undan keyin bu viloyat prokurori kelganda o'zlari boshchiligida o'rganib chiqdi hammasini. I o'zlarining og'zi bilan men ijarada o'tiraman dedi. Abror yo'ldoshda dedi, sen ijarada o'tirsang, seniki ichkarida qoladi dedi. Mana shu inson o'zlarining og'zi bilan bu yoqdagi noqonuniy qurilmalarni dedi, o'ziga rasmiylashtirasan dedi. Ya'ni Dushaboyev mahkamda o'ziga yonidagi yordamchilari yozib oldi. Bundan keyin narga olingan turbani oldiga bordik, qolgan vajlarimiz bo'yicha yurdik. Bizni hozirgi idora binosiga olib borishdi. Idora binosida bizdan ariza olishdi. Arizamizda mana 2000 mana bitta chislosi bor. 28 mart bilan aprel bilan chiqargani bilan bizga 10 mayda yetib keldi bu ariza. Arizada ma'lum qilinishicha bu turbalar hammasi qo'yildi, noqonuniy qurilmalar bartaraf bo'ldi. Ya'niki bizim kollektivni arizamizda 10 vajimiz bor. O'sha 10 arizani, 10 vajlarning hammasi bartaraf bo'lindi degan mazmunda bizga javob xati keldi. Biz u javob xatidan norozi bo'ldik. Viloyat prokurorining priyomiga bordik, qabullariga. Viloyat prokurori o'rinbosarlarini chaqirdi bu akamizni. Chaqirib, siz boruvdingizmi hududga deyishdi. Bu yoqqa dedi, nima buni o'ziga hech nima ko'rmading dedi. Kimni o'ziga? Dushaboyev mahkamda o'ziga. Deputat. Javob xatida shunday narsalar yozilyaptiki, Dushaboyev mahkam yo'q bu yerda. Qolgan boyagi chinorga o'xshab traktorchi afarmiyat qilinganga o'xshab boshqa odamlarga chora ko'rildi degan. Hatto biz norozi bo'lib o'rganimizda viloyatni prokurori bu akamizni chaqirib, siz boruvdingizmi hududga? Ha, men boruvdim. Bu nima, vajlarni o'rganmadingizmi? Yo'q, o'rgandim. Buni o'ziga hech nima chora ko'rmadingizmi dedi. Shu payt keyin jimlik bo'ldi. Keyin viloyat prokurori aytdiki, ertaga viloyat hokimiga kirgizasan taqdimnoma, deputatlikdan yechasan, jinoyat ishi qo'zg'aysan, sizlarga javobda bizni chiqazib yubordi. Shu gap rostmi?
Siz bu kadar kalsın. Bak şimdi verin yakarayım değil mi? Sizi başlayız burcu hakikaten hem kirliyim. Siz nokta oyunu kurulma deyip bana bir yerde iki tane nokta oyunu kurulma var idi. Bunu bildirdiniz. Bana bir tuturken adamlarım var. Bunu tasdik edigen Tuman Hakim'in uğrun basarıyım var. Doğru mu? Şunu deyip oyan. Bana buzdurduk, bertaraf kıldırdık. Hammasını, nokta oyun kurulmalarını. Bu birinci vaciz dedi. İkinci vaciz dedi. Turbalar. Turba koyulgen mi? Yok. Turba turpmanca oydu. Yürüyün koramız. Yürüyün turbanı koramız. Kötü yürüyünler. Bana aptaş egen de gelsin. Doğru mu? Arkadaşlar bak karayın. Su, su yığıl yap dediyiz. Bu yolunu açıp verildi mi? Yok. Etim arkadaşlar sorayım ben. Aha. Bu turba bana şunca uzunlukta bugün. Yani 20 metre aşık diametre 1200'lik turba bugün. Onun ornige bitki 5 metrelik turba koyulu yaptı. 800'lik kişine turba koyulu yaptı. Şimdi öz özde savaltı kuladı. Bitten. Mal ötedi, adamlar oyn, ballar ötedi, oynaydı. Bana hem de tokilip aldı, yapıl genden ki. Bu turbanı ahire geçe koyma genden ki. Değil mi bunu? Kanday bizge bu turba koyuldu. Ha, işte elik bunlar. Turba koyuldu mu aldı ki? Ne turba koyuldu? Bana o yok attı, bana turba yok attı. Turba yok attı. Koyuldu mu? Koyuldu. Koyuldu, bana turba koyuldu yani kadar bizge dağıltmak gibi bir gansı. Bu turba yok attı cahidi. Olen yani turba boyunca ornege orn turba ap geldi. Koydu mu? Kişkine turba ap gibi koyuldu. Ya bana turba şuna kalmadı. Turba koyuldu mu oka? Şu turba koyuldu mu? Turba koyuldu, bana koyuldu turba. Turba koyuldu. Ya koyuldu da değil mi? İltimaz yapırsam aile mi? Biz maaşatta yaşayayım, 36 yıldım ben. Yalnız ki bitti de gelmesin. Yok, 36 yıldım benim maaşatta yaşayayım. Ben arıza vergen ben. Konam getirin bana. Boz kıramız. Biz buna kadar. Biz bu aligilerde nazarda tutmadık biz. Bana çıkarı dedim, bana molkananı koruyun siz. Ben kanatım yaşayayım ben bir de. Aynen, boz kıramız. Tak, bir akara. Ben karmaşık yol yedim. Uzun turba yedik o, kenayı. Ya, toktayın. Uzun turba yedik. Turba koyuldu mu? Turbanın uzun yolu. Ne kadar ismi sizin? Mağolada. Mağolada opa. Turba koyuldu mu şöyle? Yolu açıp verildi mi suyu? Tasavvur versen bana da mı? Ben meyemlen diyametren ayetim bana. Kurmadın prokurorda ayetim. Bilmeymen de ayetim. Canan prokuror bana turba alınıptı, cayga koyulıptı, turbanı nokonuni yoki bo'lmasa hech kimni bir ko'rsatmasiz olib turib, menda qo'ygan xatti-harakatiga qanday javobgarlik bo'ladi? Turba bo'lgan emas, turbaning yo'li yopilgani uchun turba qo'yib berildi. Turba avval bo'lmaganmi? Yo'q, bo'lmagan, turba qo'yib berildi, turba qo'yib berildi. Yo'q, avval turba bo'lmaganmi bu yerda? Birinchi vajimiz mana shu yerda. Nima vajisi? Xo'p. Mana davlatimiz tomonidan bizning yo'llarimizni ko'rdilaring, bir talabga javob bermaydi. Xo'p, hozir kirib kelaver. Mana bu tomondan noqonuniy qurilgan molxonasidan oqqa degan oqa bor. Mana yerdan kelgan, mana yerdan kelgan. Mana bu yangi qilingan asfalt yo'l o'z boshimchalik bilan kovlanib, mana mana bu turba bo'lmagan. Ya'ni bitta oldin molxona bo'lmagan, oqova chiqmagan bu yerda. O'z boshimchalik bilan yangi asfalt yo'l kovlanib, oqova suvini mana bu yerga to'pladi. Ha, bu yoqqa. 1 yil mobaynida. Sizda buni videolari bor, o'sha toshqin. Oqova suvi nimaniki u? Molxonaniki. Toshqinli. Toshqinli suv masalada bular bo'ldigan. Bu molxona, ya'ni noqoni tashkil qilingan molxonadan chiqqan oqova suvlarini hatto oqizganligi bo'yicha bayonnoma tuzildi ekologiya tomonidan va ma'muriy javobgarlikka o'sha kim aybdor bo'lsa unga nisbatan ma'muriy bayonnoma tuzildi. I mana bartaraf qilindi. Bu yerdan hozir oqova suv oqmayapti. Bu vaj bartaraf bo'ldi. Kimga nisbatan tuzildi? Shu mana shu tashkil qilgan kim familiyasi bo'ldi molxona tashkil qilgan? Ha, yaxshi keling. Hozir o'zingiz aytgan noqonuniy molxonaga nisbatan chora ko'rildi. To'xtang, noqonuniy qurilma. Endi eshiting, eshiting, endi gap. Aha, eshitaylik. Noqonuniy molxona tashkil qilingan dedim men sizga. Bu yerda mol saqlash mumkin emas, chunki ular tegishli idoradan ruxsat olmagan. Shuning uchun buning uchun ham tegishli mutasaddi idoradan bayonnoma tuzilib, ma'muriy javobgarlik masalasi hal bo'ldi. Endi matta noqonuniy qurilma bor edi, mana bu yer navez qilib yopilgan. Mana o'rni tegishli o'rdan. Aha, endi bitta vaj bo'yicha. Mana bu yerga noqonuniy beton quyilgandi. Mana bartaraf bo'ldi. Olib tashlandi. Olib tashlandi. Debatdagi bular arizasida ko'rsatilgan noqonuniy qurilma bartaraf etildi. Xo'p, endi yana turba qayerga qo'yildi? Endi bizning arizamizda ko'rsatilgan prokuror arizasi ko'rsatilgan. Mana molxona ichida ko'rsatilgan. Molxona ichida. Mana biz arizamiz. Yashash sharoitimiz bilan farq. Hozir bu molxona ichida mol bormi yo'qmi? Endi eshiting gapni. Mol yo'qmi yozib ko'ramiz, eshiting. Bormi mol? Mana mol boqyapmiz deyapti-ku. Mana eshitinglar. Yoki bo'lmasa javob bermayman. Men gapimni eshitdim iltimos. Sizlar savollarga bitta-bitta vajlar bo'yicha javob beryapman. Top qani eshitdim. Chunki men rasmiy ravishda javob berganman, javob xatini ular olgan. Bartaraf bo'ldimi? Noqonuniy suv oqizib qo'ygan molxonasidan ma'muriy javobgarlik tortildi, bartaraf qilindi. Noqonuniy qurilma bartaraf qilindi, javobgarlik masalasi hal bo'ldi. Turba qo'yildi. Bitta vaj bo'yicha
noqonuniy bu yerda mol boqqanligi uchun javobgarlik masalasi hal bo'ldi. Hozir ham bo'lyapti ekan. Xo'p, to'xtang endi eshiting. Nechta mol bor edi kelganimizda? Biz kelganimiz nechta mol bor edi bu yerda? 1000 ta. 1000 taga emas. 1000 ta mol bormidi bu yerda ichkarida? Ko'pga chiqqanini tak-tak chiqib ketadi-da. Yo, to'xtang. Mana shu mollar bor edi. Mollarning asosiy qismi olib chiqib ketilgan. Hozir aniqlasak, mana fuqarolar murojaat qildi men kelgandan keyin to'liq olib chiqib ketilmadi dedi. Hozir buni tegish mutasaddan yana chaqirdik. Takroriy ma'muriy huquqbuzarlik to'g'risida hozir bayonnoma rasmiylashtiriladi. Bartaraf qilmaganligi uchun. Mana shu bupta vaji. Endi yana bir yo'lda turib. Mana bu vajimiz yo'l o'z boshimchalik bilan asfalt buzilib tagiga turba yotqizgan, biz ko'rsatganmiz arizamizda. Bu vajimiz bo'yicha bizga javob xatida hech qanday javob bo'lmadi. I men o'zimni ana unda mana misol uchun mana bizga yozgan arizamiz. Shu arizamizda 10 ta vajimiz bor. Hamma vajiz bo'yicha bu arizada noqonuniy qurilma deganda nazarda tutganimiz bu obyektning ichidagi noqonuniy qurilma aytilgan. Men gapimni tugatay, keyin aytasizlar. Men keyin sizlarni eshitaman. Anaqani buzmaylik. Siz hammasini og'zingizda bo'ldi, plan bajarildi, hammasi bajarildi deyapsiz. Iltimos, sizdan iltimos qilaman. Opajon, iltimos sizdan, iltimos, maylimi? Bitta gap. Boylarga hamma javob beradi, lekin bizga kim javob beradi? Fikrimni oxiriga yetkazib olay, iltimos. Meni nevaram kasal, bolalarim kasal, o'zim kasalman, davleniyaman. Menga kim men sog'lig'im uchun kim javob beradi? Iltimos, mani gapimni oxiriga. Davlatga mayli, anik to'lanibdi. Meni molxonaning bo'qini hidlab o'tirganimga kim javob beradi? Nima uchun? Kim meni manaviy zararimni to'laydi? Shoshmay turing. Eshitaylik, opa. Men gapirib olay, iltimos. Biz kelganmiz mana bu yoq arizachi ham bo'lgan. Ular bizga noqonuniy qurilma deb mana shu bostirma i matdagi betonlarni ko'rsatishdi. Yo'q, mana arizamizda murojaat qilganmiz. Biz molxona noqonuniy. Siz menga shuni ko'rsatdingiz. Siz arizamizda 150 metr molxona qurilgan. Ariza bo'yicha javob berdim. Endi ichiga deb yozganmiz. O'zim qabul qildim. Bu yerda fuqarolar qatnashdi. Mana bu yerga qurib oldi dedi. Bartaraf bo'ldimi? Yo'q, to'xtang. Savolimga javob. Boshidan. Savolimga javob bering. Viloyat hokimining oldiga borganimizda ham, viloyat prokurorining oldiga borganimizda ham noqonuniy qurilma deganda biz uni nazarda tutganmiz. Biz mana arizamizda ham shuni yozganmiz. Nazarda qo'y, arizada noqonuniy molxona deganmi? Ha, shunaqa deganmiz. Noqonuniy naves demaganmiz, yo fundament demaganmiz. Noqonuniy qurilma dedingiz. Men sizdan so'radim. O'zingiz ko'rsatdingiz, mana qurib oldi dedingiz. Matga beton tortib oldi dedingiz. Bartaraf bo'ldi-ku. Molxonani aytdim. Ya molxona aytgan yo'q. Molxona noqonuniy qurilgan. Bizimiz ichida molxona bor. Siz qanday hisoblaysiz? Biz molxona aytamiz. Agar qo'shimcha vajlaringiz vujudga kelgan bo'lsa, qo'shimchami yo o'zi bormidi? Bor ariza. Yo, agar bu masala menga noqonuniy qurilma deb ko'rsatgan joylar hammasi bartaraf bo'ldi. Agar arizamizda bo'lgan. To'xtang. Arizada bizga javob xati molxona bo'yicha berilgan. Arizani to'liq tahliliy qonun jihatda o'rganamiz. Agar bu kishi yolg'on gapirayotgan bo'lsa, ham ochib. Agar yo'q qarang. Agar qo'shimcha yana vajlaringiz bo'lsa, yana ariza bilan vujud qilsangiz, yana qo'shimcha vajlaringizni o'rganaveramiz. Bizga ko'rsatgan hamma noqonuniy qurilmalar bartaraf qilingan. Suv oqib turgan joy, molxonadan haligi chiqindi suvlar oqib turgan joy bartaraf qilindi. Qonun doirasida javobgarlik masalasi hal etildi. Truba qo'yildi. Mollarni olib chiqib ketish bo'yicha sesdan o'rganish bo'lib, u bo'yicha ma'muriy qilindi mol boqayotgan odam. I plus mollarni olib chiqib ketildi. To'g'rimi? Hozir yana 20 tami mol bor deyapti. Hozir yana mutaxassislarni chaqirdik. Eshiting mani gapimni. Ular kelib yana qo'shimcha o'rganish qiladi. Agar bu huquqbuzarlikni bartaraf etmagan bo'lsa, takroriy huquqbuzarlik sodir etganlik bo'yicha qonun doirasida bayonnoma rasmiylashtirib chorasi ko'riladi. Bizga viloyat prokurori ham, viloyat hokimi ham. Xo'p, endi bir hafta muhlatda deb aytgandi-da. Mol olib chiqib ketiladi, molxonasi bartaraf etiladi deb. Olib chiqib ketgan qolgan. Mana bu yerda javob xatida molxona bartaraf etildi deyapti. Xuddi shunday. Molxona bartaraf etilmaganini hozir o'zingiz aytyapsiz. Molxonada mollar to'liq olib chiqib ketilmagan, qisman mol qolgan deyapti. Hozir bu yerda qisman to'xtang, bu bartaraf etildi deyapti. Hali buni biz borib kirib ko'rganimiz yo'q, ko'zimiz bilan ko'ramiz, keyin mana ko'ramiz. Bitta savol qolib ketyapti-da. Ko'rmasdan bildimi javob? Aka, tushunch xati olingan, abi tushunch xatlari bor. Tekshirish materiallarida. Yo'q, javob xatida molxona bartaraf bo'lindi deyapti. Xuddi shunday. Molxona hozir o'zingiz aytyapsiz, bartaraf bo'lmabdi, akasi bitsa ichkarida 30-40 ta mol bor ekan deyapsiz. Xati bizda tekshirish jarayonida o'rganilgan ma'lumotlar fuqarolarning tushuntirishlari asosida yozilgan. Bizdagi tekshirish hujjatlari bo'yicha molxonadagi mollar olib chiqib ketildi degan tushuntirish xati bor. Demak, shuning uchun biz sizga shunday javob qaytarib beramiz. Mahalla dalolatnoma bergan. Menga mahalla dalolatnoma bergan. Xuddi shunday. Ular mahallaga savol tug'iladi. Nega? Mahalladan so'rang. Yo'q. Dalolatnomasiga turba qo'yildi. Yoki bo'lmasam, mana molxona bartaraf etildi deb mahalla dalolatnoma beryapti. Qani rais sizmisiz? Tak, endi yana nima vajingiz bor edi? Yo'q, bitta narsa qolib ketdi. Vajingiz mana yo'l bilan asfalt yo'limiz necha yil deganda bo'lgan kavlandi. Aka, bitta savol qolib ketdi, shunga oydinlik kiritib olaylik, chunki jamoatchilik ham qiziq tuyuladi. Siz kavlandi deb aytganingiz yo'q. Turbalar kavlab olingan degani uchun turbalarni joyiga qo'ydik. Boyaga kavlandi deb aytganman men. Bizda uni turbalar kavlab olib tashlandi degani uchun turbalarni joyiga qo'ydik. Choyxonaga qurilishga qani o'sha haqida yo'q, qurilish to'xtatildi deb. Qurilish tak to'xtatilgan. Viloyat yo'l xulosa bergan degan auksion sudga chiqarib bekor qilinmaydimi?
Viloyat yo'l xulosa beryapti-ku. O'zingiz kelganda biz auksionda o'zimiz protest kirgizamiz. Sutga ko'rib chiqamiz dedi. Sizga protest beramiz deb va'da bergan yo'q. Ha, oldindan va'da bermayman. Protest kirgizamiz deyilgan. Biz borganimizda ham aytilgan. Protest kirgizamiz, bekor qilamiz degan. Zam hokim ham aytgan. Bekor qilamiz degan. O'sha kuni kelganda aytdi. Viloyatdan yo'l boshqarmasidan keldi. Bu yo'limiz viloyatga qaradi. Toshkent viloyatini balansida turadi. Kelovchi Muratali Mustaqil O'zbekiston 4K 467 yo'l hisoblanar ekan. Ularni bergan xulosasida bu yo'lni o'q chizig'idan keyin 32 metrdan keyin qurilish mumkin degan xulosa o'sha yerda taqdim etildi. Men uni rasmga oldim. Bu akalarga berdi o'sha xulosasini. Lekin o'sha xulosasiga qaragandan keyin bunda keyin gaz kelyapti, turbani qo'yishda kovlayapti. Bu auksionga chiqqan joyining tagidan mahallani gazi, mana e'tibor bersangiz, mana shu butkani orqa tomonida gripi bor. Ikkinchi gripi mana bu tosh to'kib qo'yganini nariyog'ida, ya'ni o'sha yerdan buyog'iga yo'lni tagidan gaz o'tyapti. Gazning ustiga bitta auksion chiqqan 4 sotik. O'sha hamma xulosalarni olgandan keyin bular hozir deyapti, biz viloyat sudga protest kirgizdik, u bo'yicha bekor qilish bo'yicha degan javob xati bermayapti. Hozirda deyapti, u yerda qurilish ishlari bo'lmayapti deyapti. Lekin noqonuniy berilgan anuvga chiqqan bo'lsa, yo'l xulosa beryapti. Uni bekor qilish kerak, uni qurilish bo'lguncha kutadimi? U birinchidan, ikkinchidan e'tibor qaratishingizni so'rayman. Qurilish bu yerda bo'lmayapti deb aytish mumkin emas. Mana qurilishga klinis, sement, tosh nima ishlatilsa, mana hammasi turibdi. I bu qishlog'imizning yuzi, kirib kelaverish hududimiz mana shu deputatning orqasidan shu ahvolga tushdi. Mana o'z-o'zidan molda oqovasidan qolgan balchiqlardan qolgan o'rinlar, mana 20 metr turba olinib, ko'zbo'yamachilikka o'rniga qo'yilgan 5 metr turba ertaga suv olib chiqib ketmaydigan. Mana bu kovlangan, qolaversa qolgan 10 ta arizamizdagi 10 ta vajimiz bo'yicha hech qaysi biri o'rganilmagan. Men darajada shunday o'ylayman, bu ariza o'qib ham ko'rilmagan. Ariza o'qib ham ko'rilmagan deb xulosa keldi. Bitta savolim bor. Men o'zim fermerman. Ahmad Nomonov fermer xo'jaligi rahbari Nomonov Ahmadman. Misol, mana shu 2022 yil qish yanvar oylarida meni dalamdan texnikamga 5 ta ishlatadigan temir tersagimni o'g'irlab ketdi. Kim o'g'irlab ketdi? Uni bilmadim, topamadik uni. Yanvar oyida o'g'irlab ketdi. 2022 yanvar oyida o'g'irladi. Chunki meni sharoitim yo'q. Misol, uyimga temir o'g'irlandi. Yo'q, temir deganda misol chizilim, malam, g'o'za o'rtacha, yanvar oyida o'g'irladi o'rta prokuror. Lekin shu kuni biz 25 mart kuni viloyat hokimimizga biz uchraganimizda jamoaviy ariza bilan biz borgan paytimizda viloyat hokimi o'zi aytyapti, o'z og'zi bilan Toshkent viloyati bo'yicha bitta dana NTP sotilgan, u ham 8 milliardga sotilib, bizni byudjetimiz pulga to'ldi deb aytyapti. Byudjetimizga pul tushdi deb aytdi o'z og'zi bilan. Lekin mana uni men Dushaboyev mahkamadan o'sha kuni sizni chaqirganlaringizda biz viloyat prokuraturasiga borganimizda men mahkamadan so'radim, hujjatini ko'rsatib, bu qonuniy hujjati o'zimizda turibdi dedi. Shunga sizni boringizda biz ham foydalanib uni chaqirib bizga shuni hujjatini ko'rsatsin, bu qanday buni qonuniy qilib olgan buni. Ana hokim yordamchisi. Yo, chaqirishlarini biz so'raymiz, savollar. Yo, mahkamni o'zini chaqirsin. Bevosita ishtirokchi hokim. Bu savol ochiq qolib ketyapti aka. Jinoyat haqidagi ma'lumotni aytyapsiz-da bizga. Qanday e'tirozingiz yo'q deb hozir aytyapsiz? Yo, baribir topilmayapti. Yo, bu yoqqa qarang, siz topish masalasi, u ikkinchi masala. Siz hozir ichki ishlar organiga yozma ravishda murojaat qilishingiz kerak. Qilaman. Mana hozir bering hozir, mana olinglar uchastkaga. Bo'ldi, hozir beraman. Yozma ravishda murojaat qildingiz-ku MTP'ni noqonuniy. Yo, men MTP'ni aytmayapman. Men dalamdagi o'g'irlangan 5 ta narsani aytyapman. Nima sababdan o'g'irlangan? Takrorlamaylik. Vaqt ketyapti. Yo, sen ham aytib bo'lmadim men hali. Так, bu yoqqa qarang. Ariza murojaat qilasizmi? Qilaman. Yozing. Hozir arizasini olasiz. Menga qarang, prokuror, mening gapim bor-da. Gapim tugadi. Hozir to'xtang. Gapim tugadi, iltimos. Xo'p. Mana hozir bu yoqqa ariza berasiz. Olasizlar, shug'ullanasizlar. Kim buni mola borinasi o'g'irlagan topib, qonuniy chorasini ko'ringlar. Narxini ko'rsating, qancha sizga zarar yetkazganini. Maylimi? Endi NTP masalasi bo'yicha. Xo'p. Buni siz hozir sizni boringizdan biz ham foydalanamiz. Xo'p. Dushaboyev mahkamasi chaqirib bizga shuni hujjatini ko'rsatdi. Lekin viloyat hokimimiz aytyapti. Bu
bitta sotilgan u ham yuqori chirchiqmi o'shanda shu narsani aytildi. Lekin buni bu o'z boshimchalik o'rib bizni texnikamizni kirgizmadi. Kirgizganda o'g'irlanmasadi biz. Xo'p, bu demak siz menga birinchi marta arza bilamiz qilganingiz. Bu haqida masala bizga ko'tarilmagan. Agar arizangizni qaytadan yozsangiz shuni, alohida yozib berasiz uni, qo'shimcha vaj. Qaysini? NTPnimi? Yo'q, u yozilgan bizda bor arizamizda. Mana arizamizda bor. Bor arizamizda NTP. Bitta savol ochiq qolib ketyapti. Savol berdirtirgan qo'ymayapsizlar. Boya borib bosh viloyat prokuror bilan gaplashganlarida o'sha deputatni chaqirib, uni deputatlikdan yechib, mana shu masalalar bo'yicha unga jinoiy ish ochinglar degan gap rostmi yolg'on? Yo'q, jinoiy ish ochinglar degan gap yo'q. Jinoiy ish bo'ldimi yo'q? Bo'ldi, bo'ldi. Sizlar bo'ldi deyapsizlar. Bu kishi yo'q deyapsiz. Jinoiy ish ochish haqida men sizga yaxshi qarang, men sizga qonun biladigan odam sifatida tushuntiraman. Jinoyat o'sha qachon ochiladi? Qachonki o'sha odam harakatida jinoyat tarkibi bo'lsa. U holatda jinoyat tarkibi bo'lsagina qo'zg'atiladi. U jinoyat ochinadigan topshiriq bo'lmagan, noto'g'ri gap. Hozir hech qanaqa jinoyat tarkibi yo'qmi bu yerda? Sizning yo'q, jinoyat tarkibi bo'lganda biz qo'zg'atardik. Yo'q, hozir bu yerda yo'qmi, nima deysiz? Hozirgi holatda ma'muriy huquqbuzarlik holatlari bo'lgani uchun biz ma'muriy javobgarlik masalasi hal qilingan. Men Xidirov Olimjon Fermoxo'jayev ma'muriy javobgarlik rahbariman. O'zimman. Mendan mahkamaga har yili 20 million 30 million bosim o'tkazib mendan pul oladi, pora oladi. Nimaga oladi? Har yili yeringni olib qo'yaman, men prokurorga xarajat qilaman, hokimga xarajat qilaman deydi. Har yili. Mana hozir pora ishlaydi. Soliq, soliq, men soliq to'lab ish qilaman. Har yili berganman prokurorimizga. Men mana arizamda. Mana arizamda. Arizamda 6 million olgan yekkektar piyozni bizga bering. Lekin mana shu masala bo'yicha menga javob bering mana. Dushabay mahkam ukasi Adi Karimov. O'zi bu masala qachon ko'tarilyapti? Mana mana shu yerda bu masala martda Mart 10-15 sinosidan beri ko'tarilyapti. Chinor 22 masala. Chinor qo'parilgandan beri. Yo'q, mana shu masala boshqa masala bo'yicha. Undan keyin mana bu arizasida mana bundan tashqari arizaga murojaat qilgan. Hozir o'rganib beraman. Mana arizangiz. Ismingiz nima edi? Oybek. Oybek aka, hozir bunday qilamiz. Hozir o'sha masala bo'yicha ariza yozib berasiz. Isbotlar uchun nima dalillaringiz bo'lsa? Hamma video zapslargacha bor. Video zapslar hammasini. Yo'q, ariza yozib berganmisiz-ku? Berganmiz. Hozir. Eshitdingiz? Video yozuvlaringiz bo'lsa berasiz. Nima dalillarni tasdiqlagan? Dalillaringiz bo'lsa. Yo'q, endi qarang. O'sha harakatlarni berasiz. Biz o'rgandim deyapti. Arizada bo'lsa nega albatta uni o'rganib beramiz. Bundan nima naf agar bitta yozganda ariza o'rganilmasa. O'rta prokuror, yana bitta masala bo'yicha men sizga aytan, meni 100 gektar yerim bor. Hop. 13 gektar qoldi. Qolgan hammasi paxta. Nima uchun? Chunki men xarajat o'tganman, pul so'raganda bera olmadim. Chunki men qiynaldim men. O'zi qoida bo'yicha qanaqa qilish kerak? Dushabay mahkamaga so'radi. O'g'lim bazasi bo'ladi. Undan keyin men sizga obrotkalarim ham bor. Men sizga bergan. O'sha dalamga kelib, yana dalasida 28 gektar. Yo'q, imkoniyating bor edi berdi. Imkoniyating bor edi. Qarang, o'zi qonunchilikda mana shu 100 gektar g'alla yoki paxta yetishtirishda sizga 100 gektar berildi. Qanchasiga o'zi qonun qoida bo'yicha ekilish kerak, qanchasiga bug'doy ekilish kerak? 50 yillik bo'lish kerak. Qayerda yozilgan? Qoida bo'yicha. Yo'q, men yerim holat og'irdi. Hech kimasi o't. Yo'q, mayli. Nega? Endi menga qarang. To'xtab turing. To'xta o'lim, 5 yilgacha yer olinmasin degan uka. Lekin meni o'limkini olibdi, mana shu. Yana masala, to'xtab turing. Yana bitta masala. O'rtoq prokuror, o'rtoq prokuror, yana bitta to'xtab turing. Yana bitta masala, men prezidentimiz tomonidan razmishenyadan birinchi savol. Noroziman men. Razmishenyadan ekinlarni joylashtirish masalasi bo'yicha norozisiz. Ekinlarni joylashtirish masalasi qishloq xo'jaligi bo'limi, tuman qishloq xo'jaligi bo'limi tomonidan tuziladi. Xo'p, norozi bo'lsangiz, u ekinlarni joylashtirish masalasi, demak, o'tgan yili oktyabrda chiqqan. Oktyabrda chiqqan, chunki ekinni g'allani joylashtirish masalasi oktyabrda, yo'q, oktyabr emas, daraj avgustda hal bo'ladi. Endi sizga o'sha joylashtirish bo'yicha ekinlar ekan. Shundan keyin agar shuni norozi bo'lgan bo'lsangiz, nega ariza yozmadingiz? Biz bizga bor, o'rtoq prokuror, bizga bor, qo'rqamiz biz bor. Mana shu fermerlar hammasi qo'rqadi. Nimaga qo'rqasiz? Qo'rqamiz biz. Yerimizni olib qo'yadi. Mana misol uchun, mana shu yerimizni olasiz. Misol uchun qilishda kim vakolati yo'q-ku, yer vakolati yo'q. Alisher aka sizga necha marta tavsiya beradi? Yo'q, to'xtab turing. Alisher aka nega bilmaydi? Bilasiz aka siz. Sizga necha marta berib yomonlaydi? Xidirov Olimjon yomon deb. Men yerim hech kim yomon emas. Alisher aka. Bu olishdi. Alisher aka, to'xtab turing. Shabay mahkam mutaxassis hisoblanadi. Mana yer olingan fermerimiz mana. O'rtoq prokuror menga qarang. Sekin. Meni 20 bir kishi gapirsin, iltimos. O'rtoq prokuror, prezidentimiz tomonidan 28 gektar tomchilatib suv qilganman. 700 million kredit olganman. Bo'ynimda 700 million kreditim bor. O'sha kreditni foizdan har oyiga to'lab kelaman. Yana dalishi biz hozir meni yerim sud tomonidan, mana shu prokurorimiz, hokimimiz tomonidan mahkamaganing orqasidan mana shu yerim sudga topshirildi. Qachon topshirildi? Mana yaqinda topshirdim. Davo arizam. Davo berildi shu sudga. Aynan mana shu arizalardan keyin bo'ldimi? Mana shu men mana shu
özümden canımla ötüketken için yazganın üstü. Qarmayli davorjasi ko'raylik. Buna hozir ko'rdim. Okay. Unaqa kelib tekshiringlar uka masalan da. Keyin o'rta prokuror. Har yili o'rta prokuror. Har yili Dushaboyev mahkam. O'tgan yili kombinatni yeriga misol 500 gektar, 1000 gektarlab misol bug'doy ekdi. Mayli, u kombinat yeri Piskent rayonga qaramaydi. Lekin shu yilgi yilda, 73 gektar ekta fermerligidan bog' chiqqan, 52 gektar chorva chiqqan deyildi-da, lekin 22 gektar uzum ekilyapti. 13 gektar bedasi bor, bugungi kunda hozir turibdi bedasi. Qolgan ektasidan qolgan 90 gektar g'alla ekilgan, noqonuniy shartnomasi yo'q. Hujjatda boshqa, amalda boshqa demoqchi. Xuddi shunday. Murojaat qilganmisiz, biroq mana bor. Hammasi ichida bor. Shu ariza ichida bor-a? Hammasi. Qachon berilgan bu? 7-aprel kuni mana viloyat prokuraturasi olib qolyapti, 7-aprel kuni. A shuncha narsa bor deyapti, bilmayapsiz. Da'vo arizangiz bo'yicha demak, Piskent tuman hokimligi sizga ixtisos sudga bergan ekan, mana 13-may kuni imzo qo'yibdi. Oybek, Oybek, qara seni xatingni o'qiyam. Fermersizmi? Menman. Savdo o'tiring. Burası kikler yer, tuman zakası terkibi kaytarış. Sütge mürürüz tuttu. Hop, şimdi dava arızası asıllandırışını görüyoruz. Dava arızası uşa benim. Bundan, buna şu, masala boyunca deputatımızı ana yazganımdan kengini dava arızası kırıyor. Bir gün cevap boyunca tuman prokurordan sorusak bu olaydı mı şu? Biz fermerler en tipini, dokumentini kuramıyoruz. Bu, bunlar bizi sorusakken mi geldi? Bunlar cevap katı da yazıyor. En tipini kanun niye gelmeme geldi yaptı? Tuman prokurator, tuman prokuror. Bu kişi bu. Demek teşirgendi. Hatta sizlarga javobda shu narsani ko'rsatyaptimi yo'mi ilova qilib bor ekan deb. Ilova qilmayapti. Yo'q, yo'q, u bu fanularingiz tasdig'ini topmadi deyapti. MTP noqonuniy egallangan vajingiz tasdig'ini topmadi deb tuman prokuroridan bizga javob qaytib keldi. 8 milliardga. Biz o'shani Dushaboyev markazi o'zlashtirilgan demoqchi. Noqonuniy o'zlashtirilgan. MTP o'zining nomi bilan mashina va traktorlar parki fermerlar uchun berilgan. Mana qarang. Davorasi endi. Kredit qarz xo'jayozdan 28 million uchun 5 yil foydalanish shartidan byudjetdan bu. Bu ya, amalga oshirilmagan deyapti mana. Lekin o'rtaqlar oshirilmagan deyapti-ku miqdor suvlar ketishgan bo'lsa. Ma'lumotlar yolg'on. Meni fermer xo'jayinda 4 ta texnika hamma yo'q, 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 mana bu chejapti-da, mana masga. Bular bari hokim qo'l qo'yganini o'qib beryapman-ku. Agrobank Toshkent boshqarmasi Piskent tuman filialining 22 may sanasidagi Qadirov Olimjon fermer xo'jaligi paxta maydonlarini tomcha sug'orish texnologiyalarini joriy etish uchun 2021 yil 62 ming AQSh dollari olingan kredit bugungi kungadar kunga 39 ming dollar miqdorida kredit qarzdorlik mavjud bo'lib, ushbu kredit kredit jami 22 ming dollar miqdorida subsidiyalar kelib tushgan bo'lsa-da, ushbu loyiha bugungi kunda amalga oshirilmagan. Undan tashqari oyma-oy foiz to'layman, 8 milliondan foiz to'layman. Rejani qayerda bajarasizmi? Rejamni 3 yildan beri paxtam bajarmagan sababim meni yerim o'rtada bo'lsa, meni yerim bosim ostida. Bosmadim. O'tgan yil suv bermadi, bilan suv bermagan. Mana Alsheraga 100 ming so'm bajarish. Alisher aka biz murojaat qilmadik, lekin yo'q, uni bilaman, qilmagan. Lekin Alisher aka gektariga 100 ming so'mdan pul to'lagan. Mana bu ariza bo'yicha. Bu ariza berganimizdan keyin u yeringni olib qo'yaman degan bosimlar boshlandi. Shunaqa boshlandi. Endi qarang, mana bu kim jetiyadi? Mana sudga ariza beribdi tuman hokimligi. Endi siz bu sud jarayoni bo'ladi. Sudga ariza bergandan keyin. Siz sud jarayonida nima vajingiz bo'lsa, o'sha mana shuni rad qiluvchi, inkor qiluvchi vajlaringiz bo'lsa, sudga bemalol murojaat bildirishingiz mumkin. Sudda advokat oling yoki o'zingiz vajlaringizni bildiring. O'rtoq prokuror sudga berdi degani yeringizni hali olib qo'ydi degani emas. Qachon yeringiz olinadi? Sudda ko'riladi. Biz ariz ketishda 49-19 soni qarorida 5 yil tapilni qilgan tomchilatib qilgan odamga yo'q qarang, endi masga aytayapmanki, davoni hokimiyat kiritgan, iltimos. Mayli, o'shalarni ham ko'ramiz. Yo'q qarang, Ahmad ismingiz? Ismim Oybek. Oybek aka. Mana sizga aytayapman. Hali siz yeringiz olib qo'yilgani yo'q. Yo, olib qo'yilgani yo'q, to'g'ri. Xuddi shunday. Siz olib qo'ydi deyapsiz-da, olib qo'yilgani yo'q. Sud jarayoni bo'ladi, sudga o'zingiz vajlaringizni bildirasiz. Bo'ldi. Maylimi? Kelishdikmi bu masala bo'yicha? Masala bo'yicha tushunali, o'rtoq prokuror. Kelibsiz, siz ham rahmat shunchalik kelganingiz uchun. Boya aniqlik kiritilmayapti, tushunmayapman. O'sha viloyat prokurori deputatlikni yechishga ta'dinnoma kiritinglar dedimi yo'qmi? Yo, yo, uni ko'rib hokimiga kirgizasiz, yo'q, yo'q, masalani ko'rib chiqinglar dedi. Uni ta'dinnoma kiritish bo'yichami? Ta'dinnoma kiritish masalasini ko'rib chiqinglar, unaqa gap bo'lgan yo'q. Unaqa demadi. Ta'dinnoma kiritasan, deputatlikdan yechasan, jinoyat ishi qo'zg'aysan dedi-da, bizga qarab viloyat prokurori ketaveringlar dedi. Yo, yo, unaqa demadi. Mana biz 3 kishi bor edik, Dushaboyev mahkam bor edi, viloyat prokurori, hurmatli prokurorimiz Ibiyax bor edi. Bu prokuror degan topshiriq birinchidan bermaydi. Birinchidan uni uchun
Tegishli hujjatlar rasmiylashtirish kerak. Arizamizni viloyat prokurori o'qib tanishgan bo'lsa kerak-da, adolatli prokuror. Biz viloyat prokurorini o'sha birinchi kuni aytgandayoq haqiqatan keldi. Farog'a aka, hozir 1 minut. Men shu ariza aprelda yozilgan ekan-da, shu hamma vajlar bor deyapti. Siz qayta-qayta so'rayapsiz. Qani qayerda bor deyapti? Qayerga topshirilgan? Toshkent viloyat prokuraturasi. Ko'p joylarga topshirilgan ekan. Ko'chada ko'p narsani bilmayapsiz-da. Siz hamma vajlaringiz bo'yicha tekshirib javob xati berganmisiz? Hamma bo'yicha berilmagan. Hammasi bo'yicha. Shu bular hamma aytayotgan narsa shunchada bor deyapti. Hamma vajlar bo'yicha javob xatida yozilgan. Mana 10 ta vajimiz bor. Mana javob xati ham shu yerda. Bo'lmasa solishtirib ko'raylik. Agar siz aytmoqchi. Hamma vajimizga javob berilgan bo'lsa, xonaga kirib ko'raylik. Ketdik. Molxonaga kirib ko'raylik. Mana buni o'qing. Ko'rim turibdi mana sizdan. Yo'q, kirib ko'raylik. Ichida mollar to'yadi-ku, kirib ko'raylik. Endi bu narsa. Yashayapti o'sha mollar bilan birga. Endi bu narsa faoliyatini ham yo'lga qo'ygan. Qassobxona. Mol so'yadi ichida, ha. Bu mulk. Birovniki. Birovniki. Uni obyektiga kirish uchun uni o'zini tasdiqlash kerak. Ya, to'xtang, mayli, shuni o'zini ruxsati bilan egasi kelsa ruxsati bilan kiriladi. Egasi u kishi emasmi? Ana u kishi emas. O'sha. Hop, egasi ruxsat bersa kiramiz. Hozir kiramiz dedingiz-ku. Hozir kiramiz. Ruxsat bersa kiramiz. Men hozir siz uyingizga bostirib kirsam qanday bo'ladi? Noto'g'ri bo'ladi. Noto'g'ri bo'ladi. Kiramiz deb qo'ydingiz. Egasi. Egasi hujjatini tasdiqlaydi. So'rab ko'ring. Kelay mana xolislik. Men o'zim keldim, men shu yerda yashayman. Siz uyingizga kiramiz. Kiring. Molxona so'ramadingiz-ku, kiramizmi yo'qmi deb. Molxona egasi dedi. Egasi dedingiz-ku ana u kishi. Birinchi shaqqa kirmaymizmi? Kiramiz hozir. Uyga kiraylik, keyin molxonaga o'tirib yoqqan kiramiz. Mana ular bartaraf qilatlar ular. Molni haydamoqchi ketadi. Qarol bo'ltiring borib, eshik ochaga. Opa, kushxona bor deyilyapti. Rostmi yo'qmi kushxona? Kushxona bor. Nima edi opa ismingiz? Mavluda. Mavluda opa. Men kelganimda nechta mol bor edi shu molxonasida? 80 ta buqasi bor edi. Voy, yana nechta qora mayda mol bor edi? 1000 ga yaqin qo'yi bormi? 1000 ga yaqin mollari qora mollar. Olib chiqib ketdim hammasi qora mollarni. Endi olib chiqib ketgan bo'lganimda ertaga yana olib kelaman. Mayli, keling. Qora shamolga qarab ketyapti haqiqatan. Men mana shu yerda o'tira olmayman. Mana uyim to'la pashsha. Hozir shamolga prostaring bo'lib qolyapti. Ha. Oshxonamizni kirib ko'ringlar, mana pashshalik deb o'tira olmayman, to'g'risi. Mana oshxonaning pashshasini. Yo, o'y, 1000 ta mol bor. Bu chiroyli bir o'tirib bo'ladimi yo'qmi o'sha savol? Mana mana. Bir devorda 1000 bosh mol boqilyapti. Bir devor nari. Mumkin emas. Men sizga aytdim-ku, mumkin emas deb. Mumkin emas. Mumkin emas. Nega buzdirmayapti molxonasi? Molxonasi naqa. Mumkin emas. Mana o'sha molxona. Hop, molxonasi noqonuniy haqida murojaat qiling. Ko'rib chiqamiz. Shamol bu yoqdan ariz. Siz noqonuniy qurilma haqida. Noqonuniy molxona qurilgan deganman. Mana o'qib ko'rishlaringni so'rayman. Yo'q, o'qidik biz. Molxona noqonuniy molxona deb yozganmiz. Bu yerda 8 varaqli ariza bo'lgani uchun men reski topmashim mumkin. Noqonuniy molxona tashkil qilgan dedingiz. Haqiqatan noqonuniy. Bartaraf qildi, molni olib chiqib ketdi-ku. Yo'q, molxonani buzsin. Molxonani buzish masalasi qaytadan buzish. Molini birinchidan olib chiqib ketmagan. Hozir kirsa ham 40 ta opasi turibdi, misol uchun. Ikkinchidan kirib ko'ramiz. Molxonani buzmadi-ku. Menga berilgan ma'lumot bo'yicha molni to'liq olib chiqib ketilgan degan ma'lumot berilgan menga. Mahalla tomonidan. Mahalla dalolatnoma bergan ekan. Molni to'liq olib chiqib ketildi. O'zlaringiz kelib tekshirmadingizmi? Qodim jo'natib. Mahallani gapiga ishonmadim. Ishonamiz, nega ishonmaymiz? Yo'q. Mahalla raisining gapiga ishonamiz. O'zlaringiz tekshirmaysizmi? Obyektivni kelib. Mahalla raisi oldin vaqtim bergan, tegishli u yerda faqat fuqarolar ham qo'l qo'ygan, faqat o'zi qo'l qo'ymagan. Mana mahalla raisi bizga dalolatnoma qilib bergan. Mana kennoy bultir qanaqa sasigan edi, bultir ham. Hozir endi sal bu ishni ham mahalla raisi nohaqlik, yolg'on ma'lumot bergan. Yolg'on ma'lumot bergani yo'q, kechirasiz. Qo'yilgan-ku turba. Qo'yilmagan. Hozir ko'rsatib berdim bo'yicha. Hozir biroq bitta savol. Ko'rsatib berdim sizga turbani? Yo'q, metrajli gap, metrajda. Turbani qo'yilganligini ko'rsatib berdik. Bo'ldi, u qo'yilgan. Hozir ikkinchisi. Ha, bo'ldi, mayli. Hurmatli prokuror, sizni echkini bog'lab ketyapti-da endi. Qo'pol. Bo'ldi, u bo'yicha hozir mutasaddi. Sezyapsizlarmi hammalaringiz? Mana keldi, sezilmaydi. Mana keldi. Mana hozir prosta shamol bu yoqda. Nega bu noqonuniy molxona nega buzilmaydi? Biz buzish haqida aytsak, mana bu viloyat prokuraturasi tomonidan siz yozib bering. Biz yozib berganmizku. Yo'q, meni qiziqtirayotgan narsa bu kishilarga jo'natilgan ariza mahalla tomonidan o'rganilib, bu kishi xulosa qilyapti. Bu qanchalik to'g'ri? Kechirasiz. Buni faqat mahalla o'rgan. Bunga hamma kim mas'ul bo'lgan? Hozirgina aytdingizku, biz ishonamiz bu kishiga gapirib, bu kishi bergan dedingiz. Mahalla raisi dalolatnoma qilib bergan. Turba qo'yilgani haqida mollar olib ketilgan. Mollar olib ketilganmi? Olib ketilgan. Turba qo'yilganmi? Qo'yilgan. Agar yana qaytadan shu o'rgangan birga mahalla bilan. Prokuratura xodimi kelgan, men o'zim ko'rganman. Biz topshiriq berganmiz, siz yozma ravishda bularga ko'rsatma bergan. Siz ko'rsatma bergandan keyin i plus ma'muriy javobgarlikka tortib ketdi, to'g'rimi? Protokol qilib. Prokuror xodimi qaysi xodim kelgan? Prokuror o'zi kelgan.
Siz prokuror bo'lib, o'zingiz kelgan. Korxonaga kira olmayapsiz. Mahalla qanday kirib dalolat qilasiz? Kechirasiz, men birovni obyektga kirishga ruxsatni olishimiz kerak. Men o'zimni o'zim bostirib, tumanning prokurori, chetda edi. Javob xati beryapti bizga. Fuqarolar arizasi. U MTP deyapti. Siz noqonuniy egallagan degan arizangiz deyapti. Bu yerga ariza bermadingiz deyapti. Lekin o'sha arizamizga bir vaqtda o'zida tumanning prokuroridan javob xati kelyapti. Siz arizangizda ko'rsatilgan MTP ni noqonuniy egallagan degan vajingiz isbotini topmadi deyapti. Ya'ni demoqchi bo'lganim, isbotini topmagan. Isbotini topmagan bo'lsa, misol uchun o'sha tumanning prokurori ko'rganmikan? Qani shuni chaqirib so'raylik, nima? Misol obshiy fermerlarning mulki MTP qanaqasiga buni bir o'ziga xizmat qiladigan molxonaga aylanib qoldi. Bu yerda jinoyat tartibi yo'qmi? Viloyat hokimi aytayapti. Yo'q, hozir biz narsa yolmayapmiz. Daftarlargacha turibdi, pechatagacha turibdi. Endi kodekslarni ham yaxshi bilasiz. Men uni saqlab o'tiribman. Garajda MTPni boshliq men xo'jayinim edi. So'rovsiz olib keldi. Olib kelib turib molxona qurdi. Qishda keng, ertaga kuzda keng. Paxtaning ichidan 100 ta qo'y, 800 ta, 1000 ta mol shunday ko'rsatdi ichiga. Endi hozir bu yerga deputat chaqira olasizmi? Hech kim qolmasin, qilamiz, kelsa keladi. Bir telefon qilib ko'ring. Molxonasiga kiringlar. Hokim yordamchisi. Yo'q, telefoni bormi sizda? Telefon yo'q menda. Telefon qilib bering deputatga, kelsin. Hokim yordamchisiga ham biz savollarimiz bor edi. Deputatni telefoni yo'qmi? Deputat meniki emas, buniki deb aytgan-ku. Unga terafamiliyana qilingan. Ha, xuddi shunday degan. Ana, yo'q, o'shani ko'rsatsin. Qanday Abror ko'rsatdi deb o'zidan so'rang, ko'rsatsin. Tuman prokuror javob xati beryapti. Javob xati berganmi? Tuman prokuraturadan norozi bo'lib, viloyat xatiga mana sizga murojaat qilyapti. Javob xati nima deb berdi sizga? Sizni tasdiqini topmadi. MTP'ni noqonuniy egallagan deganingiz tasdiqini topmadi deyapti. Hozir bor, o'rganamiz hujjatlarni. Yo'q, hozir sizni chaqirib so'rasak bo'lmaydimi? Nimaga asosan? Hozir u shunaqa javob berdi, ya'ni u ko'rganmikan hujjatlarni? O'rganamiz. O'rganamiz masalan. Birinchi javob xati masalasiga. Javob xatini olganmiz. Tasdiqini topmadi deyapti. Xuddi shuni. Na qo'limda turibdi, ha? Demak, tasdiqni topmagan. Hozir so'rasak bo'lmaydi shu yerda ishtirok edi. Nima masalan noqonuniy deyapti-dusiz? Bu noqonuniy qurilmani aytibman yonidagi bartaraf etilganini. Molxonani ham noqonuniy. Yo'q, yo'q, kechirasiz. Siz boshqa tomonga surmang. Mazmun mohiyatini o'zgartirmang. U videoda turibdi-ku. Men aytayotganim, molxonani noqonuniy molxona tashkil qilgan dedim. U degani, molxona noqonuniy molxona deb o'tkazib mol qo'ygan noqonuniy deyman ichiga, binoning ichiga. A siz boshqasini aytayapsiz. Noqonuniy tashkil qilgan. Ular noqonuniy molxona qurgan deyapti. Boshqa narsa u. Ikkalasi ikki narsa. Mana opa. Almashtirmang. Ruxsat berdi qarang. Uyor uy buniki ruxsat berdi. Nima uchun uniki deb siz hozir unga aytyapsiz uniki? Nima emas bu? Bu joy. Ko'raylik biz ham. Siz ko'rgansizmi o'sha hujjatni bunikiligini? Mana qarang, molni hidini hozir bu yerda shamol bo'lib turibdi. Yo'q, bu MTP o'sha arendaga asosan hujjatini ko'rgansizmi? O'shani olib kelib bizga ko'rsatsin, bo'ldi. Bo'ldi, chaqiramiz, ko'rsatadi. Bo'ldi, ko'rsatadi. Molxonaga kirish bo'yicha so'ramadingiz egasidan? Ruxsat bermasak kirolmaymiz. Mayli, so'rang. Yo'q, tuman prokuror orderi bilan kirsa bo'ladi. Так. Hozirgi masalalar bo'yicha qo'shimcha murojaatlar bo'yicha mana ariza olamiz. I qonuniy doirasida ko'rib chiqamiz. Bo'ldi, ketdik. Demak, hozir yo'q, qo'yilmagan. Turba qo'yilmagan. Yaqin qo'ydim turba. Yo'q. Qo'yilgan. Qo'yilganmi turba? Yo'q, yo'q, qarang aka, men bir narsaga tushunmayapman. Qo'yilganmi, qo'yilgan emas. U yerdan qanday turba olingan? Qanday turba qo'yilgan? Qo'yilmagan. Masalan, bankda 10 ming olyapti, 10 ming olyapti-da 1000 so'm qo'yilmaydi-ku. Qo'yildim. Kichkina qo'yilgan, to'g'rimi? Kichkina qo'yilgan. Yo'q, qo'ymagan. Joyiga olib ko'raylik bo'lmasa mana. Uzoqmasmi? Men borib ko'ringlar. Yuring, yuring. Borib ko'ringlar. Yo'q, billa boraylik, yuring. Mayli, boramasizlar, boringlar, boraman hozir. Yuravering nima? Boraman hozir. Boravering. Tinchlikmi? Boravering. Men chaqiraman egasini, siz borib ko'ravering. Mana boraveramiz, mana keldingiz-ku shu yergacha. Mana nomiga Abror nomi. Janob prokuror, yuring, yuring. Yo'q, men sizni o'zingiz aytdingiz-ku, xolis ko'zimizdan borib ko'ramiz. Mana mahalla raisi. Hozir mana xalq qochyapti, deyapdi. Yuring. Borib ko'rsating. Olib borib ko'rsating. Siz yuring, siz ko'zingiz bilan ko'rasiz dedingiz-ku, biz keldik mana. Mana borib ko'ring. Nima xalq qilyapsiz borsiz? 50 ming. Siz borishga nima xalq qilyapsiz? Savollar bor-da. Boring, o'shga boring, keyin kelib savol berasiz. Mana shu yerda kutib turaman sizni. Siz ko'rmaysizmi? Sizga qiziq emasmi? Menda ma'lumot bor qo'yilgani haqida. Men ko'rdim boya. Ma'lumot bo'lsa nima hozir mahalladan so'raysiz? Men boya ko'rdim. Men boya borib u yoqqa o'tib. Qiziqmagan bu, bular qiziqmagan. Men to'rtta telefon orqali hamma ishlayapti. Endi hamma narsaning me'yori bo'ladi. Hammasidan me'yori bo'ladi. Uzoqmas ekan 50 metr ekan. Borib ko'rasiz, men sizni shu yerda kutib turaman. Maylimi, iltimos. Yo'q, savollar bor, u yerga savollar tug'iladi. Savollar mana berasiz. Kimga beraman? Mahalla raisiga berasiz. Sizga beriladi savol. Arizasi yozilyapti. Mana qochyapti bular. Bor-ko'rki mana ko'zi bilan ko'rsin. 50 metr joyga boringiz kelmay, mayli o'zimiz boramiz, yuringlar. Xalqni o'sha qiyinchiliklarini, jamiyatda yoki bo'lmasa mana shu iqtisodiy, ijtimoiy masalalar bo'yicha tug'ilayotgan muammolarni hal qilish uchun deputat etib saylanadi, tayinlanadi. Endi kimlardir tomonidan balki. Lekin saylanadi aslida.
hayronmiz nimagadir. Deputat aslida muammolarga yechim topish kerak. Butun xalq deputatni ustidan jiddiy bir e'tiroz qilib chiqyapti. Xalq mana. Mana ayting fikringiz, biz xolismiz. Kim bular? Jon aka, hozir bular tugatib olaylik. Yo'q, biz aka hech kim tomon emas. Hozir Jon aka, Abduqodir Mo'minov. Eshitaman. Hozir biz siz chaqirganmiz, mutaxassislar kelishadi. Kelyapti mana shu yerga. Kelib ko'radi buni. Bu yoq o'zlarining xulosasi bo'ladimi yo'qmi? Mol bor deyapsiz. Meni shaxsan ko'ray, buni dokumentini ko'rsatsin, keyin o'zlar ruxsat so'raydi. Yo'q, menga ko'rsatma, prokurorga ko'rsat. Aka, prokurorga ko'rsat, menga ko'rsatma uka. Prokuror meni so'ramaydi. Men prokuror so'raydi, sendan so'ramasa. Hujjat so'ragan har bir joyiga hujjatini berib turganmiz. Ya nega? Nega biz mana shu yerda xalqda yashaymiz? Nega bu yerda qayerdan kelyap, baraka topdi? Molni hidi qayerdan kelyap? Men sizga bana aytdim. Yo, mol bor deyapti ko'zi ham. Sizdan hammasi tartibga prokuror dedi. So'rang. Eng g'alamisi, eng katta molni bormoqchi ekanmiz. 20 ta oshiqroq mol. Hozir hammani so'rasak, tugatamiz. Men sizga hech kimga va'da bermaganman. Men sizga aytdim, xola, uyingizga kirib, xola, 200% javob bil, mol kelmaydi deb. Men sizga o'zim ogohlantirib aytdim. O'sha kelmasin mol. Mana molxonalarning ham bustalaring yana ham yaxshi bo'lsa-chi, yana bir. Kim qushxona ham bor deyapti, to'g'rimi, noto'g'rimi? Qushxona. Noto'g'ri. Sizga ko'rsatdim. Markamni o'zim bizni prokuraturaga chaqirganda, viloyat prokurori chaqirganda o'zi aytdi, hujjat kerakmi, ko'rsataman. Ko'rsataman. Telefon qildim, faqat olmadi. Olganda men aytmoqchi, qishloqqa ketib qoldim, hujjatni ko'ray deb aytmoqchi. Olmadi. Mayli, ana seniki ekan o'sha. Bizga ko'rsat shuni hujjatini, men ko'ray, men fermerman-ku. Chunki biz Qirg'iz Madan Servis degan tempni ochganmiz. Qirg'iz Madan Servis kimniki edi aka? Yo'q, kimnikiligidan tashqari qasischi bo'lganmiz, ishtor bo'lganmiz. Farq kimniki edi? To'xta. Bu shaxsiy bitta odam bo'lmaydi. Yo'q, qasischi. To'xta, qasischi bo'lgan. 10 kishi, 15 kishi atrofida ochildi. Kim bilan olsot qilingan? Buni biz xabarimiz yo'q. O'shani ko'rsat, olsot o'shani ko'rsat. Bormaganmiz ham xabar. Imzo chekkanmisizlar? Yo'q. Xabardor qilinganmisizlar? Yo'q, hech qanaqa xabarimiz yo'q. Demak, hozir bu egallangan umuman noqonuniy bo'lib turibdi. Ular o'g'irlanib ketdi. Agar viloyat prokurorligiga savolim bor. Qattalashamiz deyman. Aha. Viloyat prokurorligiga. Mana biz 2022 yil 7 aprel kungi arizamizda ko'rsatyapmiz. 2000 Dushaboy mahkam tomonidan qishlog'imizda bog'cha qurilishi uchun tashab ketilgan 50 sotik joyda 2 ta 25 sotikdan uchastkaga qilingan. Uchastka qilib o'rab olgan. Endi lekin o'sha paytda men ozgincha adashishim mumkin. Prezidentimiz farmoni chiqqan 2018 yil 1 may holatiga o'tta farmonda yozilyapti. 2018 yil 1 may holatigacha qurilgan binolar aholi yashab kelyapti. Uyida lekin dokumenti yo'q. Bir martalik umummilliy aksiya e'lon qilindi. Surungi 1 yil etib belgilandi, lekin farmonda ko'rsatilyapti. 1 maygacha 2018 yilgacha qurilgandi. Lekin Dushaboyev mahkam tomonidan tuman komissiyasiga shunday dalolatnoma taqdim etilyapti. Mahalladan o'sha 50 sotikka ular keyin o'sha farmondan keyin Vazirlar Mahkamasining qarori ham chiqqan. O'sha qarordan keyin boshimchalik bilan tapir-tupir 50 sotik joyda shlaka blok bilan o'radida, ikkita ikki xonali vremenka qurib, ichida hech kim yashamaydigan, lish egalik olish uchun o'sha prezident farmoniga zid ravishda, ya'ni 2018 yildan bu keyin qurilgan narsaga. Olyaptida o'sha yerda tumanlik komissiyasiga mahalladan dalolatnoma taqdim qilyapti. Ya'ni bu binolar 2018 yil 1 may holatiga o'sha qurilgan edi. Ya'ni aksiyaga tushyapti deb. Lekin davlatimiz tomonidan tapasyonka jarayonlariga milliardlab pul ajratiladi. Janob prokuror, jiddiy masalada ayblov aytilyapti-da. Siz ham turishingiz kerak menimcha. Arizada bor. Qarang, milliardlab pul ajratadi, tapasyonkada ko'rinyapti 2018 yil prezidenti farmoni chiqqan kunida, prezident farmoni chiqqan kunida o'tta 50 sotik joyda qurilish yo'q, pus to'y bo'lib turibdi. Prokuror ketib qolyapti-ku. Prokuror ketib qolyapti. Janob prokuror, savollar ko'p, keling hali, savollar ko'p, keling. Ketmay turing, keling. Vaqt keling. Janob prokuror. Mana ahvol. Prokurordan hattoki quvib izidan savolimiz ololmay qop ketdik orqasidan. Ana bu ham hujjatini ko'rsatsin bizga. Bizga hujjatini ko'rsatsin. Bitta deputat olib kelmadi, uka, ko'rdingizmi? Pasportni. Mana bitta deputat kelmaydi, bu deputat bor-ku, platnoy ketdi. Endi hozirgi kunda Dushaboy mahkam tomonidan butun dala ilma teshik qilindi. Mana xalq hamma biladi. Hamma turbalar o'zlashtirildi. O'tta 1 metr, 2 metr turba haqida gap ketmayapti. Minglab metr turbalar o'zlashtirilgandan keyin mahalla bo'yasiga aytyapti.
bittagi qurbani deyapti. Buğday sug'orish uchun olib ketgan ekan deyapti. Lekin bu joyda o'zi bug'doyni o'zi o'rnida turbalar bo'lganku, u turbalarni olib turib, buni nima haqqi bor? Xalqqa manfaati tegib turgan, xalqqa manfaati tegib turgan turbani olib ketib dalaga qo'yishga nima haqqi bor? Bu birinchidan, daladagi turbani o'zi olib, ikkinchidan u turbani dalaga qo'ymagan. U turbani mana shu molxonaning ichiga hozir prokurorlarimiz ham kirgizmadi. Nima? U turbalarni hozir mana kirgizmadi. Bu yerda olingan turbani 100% kesilib, o'sha noqonuniy qurilmagan molxonasiga oxiri qilgan, temirdan paloska qilgan, xullas u turbalarni talon-toroj qilgan. Dalaga qo'yilmagan. Qarang, bor gapiring. Ekiz gapirsa mayli, menga qarang. Hozir. Hozir bunday qilamiz. Biz hozir boradigan joyimiz bor, yana bundan boshqa ham. Aha. Nima masalalaring bo'lsa, yana yozmalaringizni qo'shimcha berasizlar. Hozir sessiyaga chaqirdik biz. Hozir hokimiyatdan ham keladi. Sessiyaga kim deputat sessiyaga chaqirdingiz? Mana bu yoqda sessiya. Ha, sessiya. Ular kelib molxonani ko'radi. Agar yana mol boqayotgan bo'lsa, unga yana chorasini ko'radi. Qolgan masalada mana opa bor, mahalla raisi. Hozirgacha amaldamisiz? Bugun oxirgi kuningiz. Ularni ko'rsatib bering. Mana uchastkovoy boyagi vajlar bo'yicha arizalar oladi, o'g'irlangan narsalar bo'yicha. Qolgan yana nima qo'shimcha masalasi bo'lsa, ko'rib chiqamiz. Hozir savollar bor, vaqtingiz bormi? Hozir vaqtim yo'q. Nimaga? Savollarga hammasiga javob berdik. Yo'q, berilmayapti-ku. Hamma vaqtlarni tashlab berdik. Hech qanday ko'p savollar ochiq qolib ketyapti-ku. Savollar yozmalarishni bersangiz, yozmalarishga javob beramiz. Nimaga joyiga kelib o'rganganda yana boradigan joylar bor ekan? O'rgandik, ko'rdik, hamma vaqt. Yo'q, boradigan joylar bor-ku yana. Keling, boraylik. Ketmay turing, boray, aylanib kelaylik-ku. Tashrif berdi mahallaga. Qani ket. Ketishyalo. Xullas yana qayerga borib nimani aniqlashga, nimani ko'rish kerak? Turban qo'yilgan axborot vositasi xodimlarining oldida topshirmoqchi edik ariza. Mana hokim yordamchisi Abror Xushobayev mahkamasi jiyani prezidentimizni endi bular ko'proq yanada yaxshi biladi. Mana farmonlari bilan yer nima bo'lgan? Zaxiraga chiqazganmi? Har bir fermerdan 10 gektar, 5 gektar yer maydoniga qarab yer chiqarilgan. Temir daftar. Mahallani kam ta'minlangan oilalar. Temir daftarga. Temir daftardagilarga 50 sotikdan suvli joydan, lalimi joydan 1 gektardan deb aytilgan joy qaror. Lekin unga mana u olgan o'sha xuddi bu fuqaro ota-onasi o'zi hech yerda ishlamaydi. Yer olgan 50 sotikdan lotdan qatnashib yer olaman deb auksiondan pul olgan bundan. Tuman hokim yordamchisi. Tuman hokim 150 ming pul bergan. Kimga? Abrorga. Qaytarib ber dedingizmi? Kimligini ayt. SMS'ni ham bor, o'qitdimi? Qaytarib ber dedingizmi? Yo'q, qaytarmadim. Prezidentimiz farmonlari bilan kambag'allikni, temir daftarlarni bartaraf etish maqsadida har bitta fermerga imkoniyatiga qarab kimdir 5 gektar, kimdir 10 gektar tuman zaxirasiga yer topshirgan. Prezidentimiz farmonida ko'rsatilyapti. Temir daftardagilar birinchi o'rinda. O'sha yerlarni 10 yil muddatga ijaraga o'zini tiklab olsin xalq. Xullas, topshirilsin, berilsin, kam ta'minlanganlarga deyapti. Lekin bizi tumanimizni hokim yordamchisi, bizi hududimizni hokim yordamchisi deputat Dushoboyev mahkamda jiyani Yo'ldoshov Abror u yerlarni kam ta'minlanganlarga emas, prezidentimiz qarorida ko'rsatilgandek. AGMKda ishlaydigan 5 million, 10 million so'm oyligi bor odamlarga. Dalil bormi unga? Ha, bor. O'sha yerdan yer olganlar hammasi o'sha ishlik, temir daftarlarga tekshirsa chiqib keladi. Chiqib keladi. Berib, uni hisobiga men senga yer yutib beraman deb, mana bu bularni aytish bo'yicha mahallaning fuqarolaridan pora olayotgan, pora olgan. Olgan. Mana shu bo'yicha biz uchastkoviga arizamiz bor. Ularni olmaganini biz sen bilan biz bilmaymiz-ku. Ular aytayapti-ku. Yo'q, mana o'zidan. Shunaqa bo'lyapti. Keyin ikkinchi masalamiz, mana bizni fermerlikdan prezidentimiz farmonini qo'llab-quvvatlash, kambag'allikni qisqartirish anusida 9 gektar joyimizni o'sha tuman zaxirasiga qaytardik. U zaxirada farmonda ko'rsatilgandek har bitta kam ta'minlangan fuqaroga 50 sotikdan 10 yilga ijara huquqi asosida berilish kerak bo'lgan yer Dushoboyev mahkam deputatimizni jiyani, mana tuman hokimi yordamchisi Yo'ldosh Abrorni bir o'zi yutib olibdi u joyda. Hech kim bilan bo'lishi yo'q, lekin u joyda biz prezidentimizni farmonini qo'llab-quvvatlash maqsadida tuman hokimiga o'zimiz zaxiraga berdik. Shunga qaramasdan Dushoboyev mahkam deputatni 460 gektar yeridan
prezidentimizni farmonini boyagi zit ravishda moratoriyda chinor qo'porganday, bu yerda ham 460 gektar joydan bir sotiga ham tuman zaxirasiga yer chiqarmadi. Faqat sizlarnikidan chiqdi. Biz chiqqan bizdan chiqqan yerlarni ham 50 sotikdan hammaga berishdi o'rniga bir o'zi olib qo'yapti 9 gektar. O'zini tanishiga demoqchisiz. O'zi olyapti tuman hokimini yordamchisini o'zi. Tushunadi. Demak, bu holatga ham aniqlik kiritamiz xudo xolasa. Xo'p, yana qayerga borishimiz kerak? O'sha turbani joyiga o'tek. Bir ko'raylik bo'lmasa. Rais opa, o'zi deputat kishi qanaqa bo'lish kerak deb o'ylaysiz? Deputat mana shu hududdagi tumandagi mahallani har doim fuqarolarni himoya qiladigan inson deb tushunamiz biz. Deputatni? A bu yerda nega unda bular deputatlardan bunchalik norozi? Unga nima deb fikr bildirasiz? Endi men o'zimni xulosam beradigan bo'lsam, buni mana shuni shu hozirgi bo'layotgan muammolarni boshida men unda ofitsialni saylanmagan edim, shunda ham baribir mahallada 2005 yildan beri men mana shu mahalla bilan birgamanda. Aha. O'shaning uchun bu mahalladagilarni yaxshi tushunaman o'zim ham. Shu e'tirozlar qanchalik o'rinli o'rinsiz deysiz unda mahalladan tushunsangiz deputatga nisbatan? Hozir masalan ana shuni o'zi va'da berib ketdi. Kim? Deputat. Ha, joyiga qo'yaman deb. U fermerda ham. Va'dasini bajardimi? Joyiga qo'yib qo'yaman men, g'allani o'rib olay degan edi. Lekin ikki marta murojaat qildik, joyiga qo'ymadi. Shuna qilib nima fikr bildirasiz endi deputatni bu faoliyati bo'yicha? Xolisona. Fuqarolarni norozi qilmasdan ana shuni joyiga hammasini muammolarini hal qilish kerak. Bu majburiyati. Aslida hal qilish kerak. Yo'q, hal bo'ladi. Rahmat. Hal bo'ladi, lekin qani turba? 22 metrlik turba bo'lgan. Splashnoy turba bo'lgan. Kattaligi qancha bo'lgan turban? Diametri 1200lik bo'lgan. Ana oqsoqolni o'zi bo'lgan olayotganda. Mana endi o'zingiz o'ylang. 3 metrmi? Mana u tadbirkor. Qarang, 2 metr turba. Bu tadbirkor. 3 metr aka. 3 metr. Bu tadbirkor. To'g'rimizdagi zdaniyani egasi tadbirkor. A bu lekin qo'y deb nega aytmaydi? Ayta olmaydi u. Nimaga aytdi? U ham fermer, yeri ketadi agar uni ham. Mana u ham fermer. Mana buni o'sha yeri ketadi. Bu yerga nimadan kirib chiqadi unda u? U kirib chiqadigan yo'li yo'q, mana ko'rib turibsiz. Mana shuni qatdan so'rash kerak. Mana shuni bizni qishloqda oqsoqoli, xud raisi buni olayotganda ham ko'rgan. Endi qo'yganini borki bu qo'ydi deb dalolatnoma viloyat prokuraturasiga beryapti. Hamma narsa bartaraf bo'ldi, bizga xat kelyapti. Hozir bular ham degan mashin anaqa texnika tengi olib turolmaydi. Texnikasi g'allasini to'kadi bu ichkariga. Olib kirolmaydi bu yerga. Qanaqa bo'ldi? Betdan bitta mol izi borku. Yerda faqat odam ham mol yurib o'taladi. Avval bu turban kattaligi ma'muncha bo'lgan deyapti. 1.5 diametr. Ma'muncha. Hozir bu yerga bunday turba qo'yib qo'ygan. Akalar, turba bo'lmagan emas, bo'lgan. Men mahkamaga ko'rsataman. Kim bu yerdan? Yo'q, mana shu turba bo'lgan. Bu ko'milayotgan turba edi. Buni biz olganmiz. Dalagovat qo'ygan. Men olganman. Shoshapayman deputat. O'rniga suv tushgan. Men azamatman. O'sha mahkamaga kishi ko'rsatib olaman aka. Ha. Bu yerda turba bor edi. 20 metr, 15 metrlik turba bor edi. Ko'milib, tagida qolib ketgan turba onasi. Biz uni tozalab, dalagovat qo'yganman. Kimdan so'ragansiz buni? Kimdan so'ragansiz buni? Hech kimdan so'ramaganmiz.